Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ahli mo'minlar va musulmonlar, bugungi meni gapiradigan gapim alhamdulillah bu Fransiyadagi eng chiroyli jome masjidlaridan, Parijda poytaxtidan. Va alhamdulillah hozir men sizlarga mana shu masjidni tarixini aytib beraman. Kimlar qurgan va necha yil bo'ldi? Bu masjidni asosan arablar qurgan, muhojir arablar 1926-yil birinchi jahon urushida oldin qurilgan bu masjid 1 gektar joyda olgan va alhamdulillah. Va hamma biladiki, birinchi jahon urushida va ikkinchi jahon urushida musulmonlarning farzandlari qatnashgan. Ko'p musulmonlarning farzandlari urushda vafot etishgan. Alloh rahmat qilsin. Ikkinchi jahon urushida bu Germaniyada bu Gitler ko'proq hamma biladiki ko'proq yahudiylarni o'ldirgan. Yahudiylarni o'ldirgan, qirgan asosan yahudiylarni, musulmonlarni emas, yahudiylarni qirgan. Va mana shu masjidning imomi, o'sha ikkinchi jahon urushida o'zini himoya qilmagan. Asosan yahudiylarni farzandlarini fashistlar o'sha diktatorski paytda Gitlerda odamlari o'ldirmasin deb mana shu masjidda asragan, ya'ni saqlagan. Как лагер qilgan, ya'ni qochoq xonalari qilgan mana shu masjidda. Valhamdulillah. Va buni ko'p yahudiylar biladi, lekin bir xil yahudiylar inkor qilishadi. Inkor ya'ni ishonishmaydi. Bu masjid 5 vaqt namoz, 5 vaqt namoz o'qiladi va juma namozlari o'qiladi valhamdulillah. Masjid juda ham katta. Bu yerda hattoki biz musulmonlar kelib namoz o'qiymiz va bizdan tashqari hattoki sayohatchilar kelib buni ko'rishadi. Yahudiylar va nasroniylar. Juda ham katta, zamonaviy, ichida hadiqalari bor. Juda ham chiroyli qurilgan. Va hozir olimlarda aytishlaricha, mana hozir Fransiyada 6 million musulmonlar yashar ekan. Va ko'p bu muhojirlar, musulmonlar kelib qolganlar. Asosan Marokkaliklar, Mag'ribliklar va aljiraliklar, jazoirliklar va boshqa muhojir musulmonlar. Hozir 6 million. 2025-yilga borib 8.5 million bo'lar ekan va yana inshaalloh 2050-yilga borib 13.5 million musulmonlar ko'payishar ekan. Subhanalloh va alhamdulillah. Va hamma biladiki fransuzlar juda ham musulmonlarni qirgan, jazoirliklarni ko'p qirgan. Buni tarixini hamma biladi. Lekin kim musulmonlarni qiraman desa xato qiladi. Lekin musulmonlar kundan-kunga ko'payyapti, alhamdulillah. Inshaalloh oxirgacha ko'rib olsalar, men shu masjidni oxirgacha sizlarga ichlarini olib ko'rsataman. Mana shu ko'rgan minoralaringning o'zi 33 metr. Boshladik, ichiga kiramiz endi inshaalloh. Ana masjid, masjidga kirish. Alhamdulillah. Mana turistlar keladi, ko'radi, mana ko'rganlaringdek.
Hozir namoz vaqti bo'ldi. Namoz o'qib olamiz inshaalloh. Namoz vaqti bo'libdi. Subhanallohu liman hamida. Allohu akbar. Namoz o'qiymiz. Mana subhanalloh. Haqqatdanam chiroyli alhamdulillah. Kutubxonasi subhanalloh vaqtida bu yerda islom majlislari bo'lgan. Islomiy kitoblar alhamdulillah. Şu davrdagi oynak, subhanallah. Tafsir, hadis, tafsir, fiql usul, maşallah. Fiql usul, fiql kitoblari, Şeria İslamiya, Peygamberimiz hayatları, Asr-ı Nebaviyya, tarix al-lughal ajnabiyya, ya'ni lughal ajnabiyya degani hamma lug'atlarda fiq masalasi yo kitob masalasidagi nimalarda kitoblar alhamdulillah. Al-ab al-lugha bu yerda ham kitoblar alhamdulillah. Adab, al-lughal adab lug'ati, bu ham kitob, bu ham zo'r kitoblar. Adab al-lugha, mashalloh. Na avvalgi illustralar qaranglar, subhanalloh. Qani Imom Buxoriyda hadislari. Shu eski Qur'onlar, subhanalloh. Tushamiz yana.
xurmo. Ana xurmo ham bor ekan. Ey maşallah. Fransa'da xurmo. Yerdem. Odam ko'payib ketsa namoz o'qishadi. Qanaqa meva kir mana bu? Olchami bu nima bu? Madem. Subhanallah. Müslüman buradalar, ben o zaman masjid içinde ben. Ben cüdeyim, maşallah, cüdeyim, çıraylık kurulgen, velhamdülillah. Yani, huzur, ben shunaqa joylarda ya'ni bir xil ayollar kirgan, ya'ni ular musulmon emas, ularda avratlari ko'rinadi, lekin o'shlarda umuman deb harakat qilaman, lekin yo'ldan chiqib qolaveradi. Subhanalloh. Mana shu masjid ko'rganlaringdan subhanalloh, mana ichlari juda ham mashalloh. Alhamdulillah. Mana bu kiradigan joyi. Alhamdulillah. Juda ham alhamdulillah. Mana bog'lari. Fransa juda ham issiq ekan, subhanalloh. Men issiqligini yaxshi ko'raman. Mana aynoqlari sizlarga. Shu minora mana 33 metr. Suvlar, Allohu akbar, subhanalloh. Judayam chiroyli mana bog'lardek qilgan subhanalloh judayam zamonaviy alhamdulillah zo'r qurgan alhamdulillah. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. Mana o'sha Parijdagi masjid. Har bitta turist kelaman, kiramansa 3 yevro to'laydi. Soat 9 dan 19 gacha ishlaydi. Alhamdulillah mana hammasi yozilgan. Buqa ya'ni musulmonlardan tashqari odamlar ham kelishadi. Nafaqat musulmonlar, yahudiylar, xristianlar kelishadi. Mana